Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, With House obunachilari, sog'misizlar, omonmisizlar? Bugun sal boshqacharoq tema, nov tema desanglar, paket Midnight Cobalt sotiladi, do'stlar. Kim izlab yurgan bo'lsa, qarab yurgan bo'lsa, o'zlarimizni og'amizni mashina toza, hali 1000 kilometr ham yurmagan. Paket o'zlarine haydimiz deb olingan mashin, sotish plani bo'lmagan. Ishlarini to'shatgan, lilolim, чехол, полик hamma vazini qo'ydirib, брызговик larni taxlatib qo'yibdi og'amiz. Mana menda endi taxlangan. Срочный sotiladi ekan, do'stlar. 1000 kilometr yurmagan hali mashinamiz benzinda. Mashinamizni bahosi o'zi 165 milliondek keldi og'amiz. Men amallab With House obunachilari uchun 160 milliona ko'ndirdim. Egasining nomerini qo'yaman. Egasine prямо chiqib, ko'ngline yo'l topsanglar, yana bitta kelishtirib olsanglar bo'ladi. Mashinamiz haqiqatdan paket. Hali счёт справка qog'ozlarini yine netilmagan ham. O'rnlari ketmagan. Ochib bering qani. Kilti yo'q, turaversin, bo'ldi. Shundan boraman og'a. Yirik ekan. Hozir sizlarga bir ishlarini ham ko'rsatay endi. Hamma yaxshi niyatda yuriydi. Yaxshi niyat etib yurgan og'alarimizga nasib etki. Uyunda shunday mashinalarni olib, qo'chqorlarni so'yib yurib. Ko'rdinglar-ku. Hozir orqalaridan bir ko'rsataman. Hamma ish taxlangan, do'stlar, 100%. Olib hazat payda berasizlar. Mashinamiz benzinda 2025 yili Midnight. So'nggi variant, so'nggi stil. O'zi Midnight olingan, Midnight olib desanglar, toza ekani 100% ko'rinib turadi-da, o'zi so'nggi avlod deb aytiladi. Cobaltni so'nggi avlodi. Xullas, Cobalt qarab yurgan og'alarimiz bo'lsa, hali 1000 kilometr ham yurmagan paket Cobalt. Olib berib, bosib beringlar arzon bahoda. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Mashinaning durishini ko'ringlar-ku, paket, do'stlar.